লা বল assalomu alaykum shahru rashrov kanali obunachilari kunning muhim xabarlari bilan sizlarni tanishtirib o'taman video boshida ta'kidlab o'taman bir dona like bosib qo'llab quvvatlaysiz degan umiddaman kanalimizda hali ham yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmang Dahshat. yekaterinburg samarqand yo'nalishida uchgan samolyotning bitta motori yonib ketgani aytilmoqda 29.01.2022 yil samolyot ichida favqulodda holat e'lon qilindi va yo'lovchilarga kislorod berilgan bu holat bo'yicha rasmiy munosabat hech qayerda berilmagan iste'dodli yosh grasmetermiz guluruhbegim tohirjonova aqshga ketishga o'zbekiston shaxmat federatsiyasi raisining o'rinbosari sabab bo'lganligini aytdi assalomu alaykum men guluruhbegim tohirjonova xalqaro toifada ayollar o'rtasida grassmterman oxirgi paytlar o'zbekiston shaxmat federatsiyasida bo'ladigan Hmm, ishlar haqida jurnalistlarimiz savollar jo'natishdi menga va hammaga birtanikka javob berishga qaror qildim savollardan biri rostdan ham ketishingizga sabab turdaliyev bo'lganmi deb so'rashdi rostdan ham ketishimga sabab turdaliyev bo'lgan va uni qilgan ishlari bo'lgan birinchisi meni opamlar bilan o'zbekiston terma jamoasida o'zbekiston sharafini himoya qilishimizga ruxsat berilmagan va hech qachon uchalamizi birga hech qaysi turnirlarda o'zbekiston sharafini himoya qilishimizga imkonimiz bo'lmagan shuni orqasidan va moliyaviy tarafdan o'n besh yil ichida hech qanday federatsiya tarafdan qo'llab quvvatlanmaganmiz va judayam bunga bün, o'xshash vaziyatlar ko'p ular haqida gapirib o'tirmayman keyingi savol o'zbekistonga qaytib kelasizmi qachon kelasiz degan savollar bo'lyapti qaytib o'ting deb so'rashyapti qiziqishlaring uchun ka katta rahmat albatta oxirgi paytlar yangi rahbar kelishgandan keyin aziz abduhakimov juda yam katta o'zgarishlar bo'ldi ular judayam yaxshi turnirlar e, e, prizlar bilan yaxshi prizlar bilan tashkil qilishdi o'zbekiston yoshlariga o'zbekiston e, o'zbekiston shaxmatiga bo'lgan e, qiziqish e, munosabat o'zgardi va judayam katta qo'llab quvvatlanish bo'lyapti men bularni ko'rib juda yam quvondim e, va albatta men e, qaytib o'tishim mumkin agar federatsiyada o'zgarishlar bo'lsa men albatta o'zbekiston o'zimni yurtimni sharafini e, himoya qilish e, qilishdan juda yam xursand bo'lardim lekin hozirgi e, bo'ladigan hozirgi sharoitda meni o'sishim uchun boshqa davlatga ketishim kerak degan qarorga kelgandim agar o'zgarishlar bo'lsa federatsiyada albatta men borib o'zimni yurtimni sharafini himoya qilaman rahmat uzavtomotors birinchi fevraldan boshlab mijozlarga kompaniyaning eng xaridorgir modellari hisoblangan cobalt spark nexia va licetti avtomobillar sotib olish bo'yicha shartnoma tuzishni qayta tiklamaydi va bu jarayon qachon boshlanishi noma'lum deya ma'lum qilgan avvalroq kompaniya ikki ming yigirma birinchi yil yigirmanchi dekabrda ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi fevralgacha muddatda kobal spark nexia va lacetti avtomobillarini sotish bo'yicha yangi arizalar qabul qilishni to'xtatib barcha kuch g'ayratini oldindan buyurtma qilingan avtomobillarni ishlab chiqarishga qaratishni ma'lum qilgandi bunga sabab sifatida butun dunyo bo'ylab yarimo'tkazgichlarni yetkazib berishda işte uzilishlar yuzaga kelgani ko'rsatilgan edi